Fransuz tilidan B1 daraja darslari. Assalomu alaykum. Fransuz tilini o'rganuvchi qadrli o'quvchilarim. Bugungi grammatika mavzuyimiz bu subjuntiv. Subjuntiv menimcha bu fransuz tilini aynan eng o'ziga xos demak grammatik mavzulardan biri bo'lsa kerak. Chunki boshqa tillarga subjuntivni tarjima qilganda albatta qanaqadir muammolarga duch kelishingiz mumkin. Shuning uchun bugun biz sizlar bilan nimani o'rganamiz? Biz sizlar bilan subjuntivni aynan fransuzlar kabi ishlatishni o'rganamiz. Ya'ni tarjima qilish emas, aksincha uni rostakasini ham aynan fransuzlarga o'xshab tushunish va ishlatishni o'rganamiz. Shuning uchun bu mavzu albatta juda ham oson mavzulardan emas, lekin juda ham kerakli mavzu va hattoki shuni aytishim mumkinki, aynan sizni darajangizni yuqoriligini bildiruvchi aynan bir nechta demak shu maylda ishlatgan gaplaringiz bildiradi, ko'rsatadi. Shuning uchun bu mavzuni o'rganish bu juda ham siz uchun kerakli deb o'ylayman. Aynan biz niyat qilgan, biz maqsad deb qo'ygan DALF C1 yoki hattoki C2 diplomini olish uchun biz albatta bu mavzuni sizlar bilan juda ham yaxshi o'rganishimiz kerak. Demak, agar siz tayyor bo'lsangiz, men sizlarga bu mavzuni tushuntirishni boshlayman. Alors, comme toujours, oui, mes chers étudiants, monsieur par étudiant, comme toujours, je vous pose la question. Qu'est-ce que le subjonctif? Har doimdagi savolimiz qanaqa bo'ladi? Subjonctif aslida bu nima? Bu qanaqa mayl? D'accord. Le subjonctif est un mode principalement employé dans les phrases subordonnées introduites pour exprimer les possibilités, des hypothèses, des sentiments, des pensées, des souhaits, des doutes, des incertitudes ou des conseils. Apprends les règles de l'emploi des conjugaisons de subjonctifs en français grâce à nos explications simples et claires, accompagnées d'exemples, et aussi vous aurez la possibilité de vous plutôt entraîner, d'accord? Voilà. Yani subjonctifni biz asosan bu demak maylda qachon ishlatar ekanmiz? Asosan la phrase subordonnée. Ya'ni aynan o'sha bo'ysunma gaplarda ekan, va possibilité, hypothèse, ya'ni o'sha mumkin bo'lgan his-tuyg'ular bilan, pensée, ya'ni qanaqadir o'ylashlar bilan, souhait, tilaklar bilan, doute, shubhalar bilan, incertitude, ya'ni qanaqadir aniq bo'lmagan narsalar bilan va undan tashqari conseil, ya'ni maslahatlar bilan bog'liq bo'lgan gaplarda uchratishimiz mumkin ekan. Hozir albatta biz exemple, ya'ni misolda ko'ramiz. Journal télévisé. Le célèbre acteur français fête aujourd'hui son anniversaire. Bien qu'il soit âgé de 99 ans, il se sent encore en forme et très actif. Il est important pour lui qu'il puisse encore jouer dans des films. Le public est ravi qu'il reçoive toujours des propositions de rôle. Ya'ni bu yerda aynan kichkinagina matncha va ko'rganingizdek aynan ajratilib yozilgan fe'llar aynan subjuntivda demak tuslangan. Demak, bu kim haqida ekan? Mashhur Fransiya aktyori haqida. U 90 yoshini nishonlayotgan ekan-da. U hali ham o'zini yaxshi va aktiv his qilayotgan ekan va u uchun bu juda ham muhim ekanki, hali ham kinoda o'ynash imkoniyatiga ega bo'lish. Ya'ni ko'rganingizdek, u uchun, ya'ni umuman bu muhim, ya'ni bu aynan shu maylni o'ziga xosligini bildiradi.
bu demak bizning qanaqadir o'sha demak niyatimizni o'ylashlarimizni hammasini bildiruvchi. Mayli. Le public est ravi, ya'ni kim uni tomoshabinlari shu bilan juda ham xursand ekan, ravi ekan, u hali ham ya'ni rollarni olayotgani uchun, ya'ni propositionlarni qabul qilayotgani uchun. Endi yana bitta juda ham muhim savol: quand employer le subjonctif en français? Ya'ni aynan fransuz tilida subjonctif mayrini biz qanaqa qilib ishlatishimiz mumkin ekan? En français, on emploie le subjonctif dans les cas suivants. Après certaines conjonctions construites avec que, avant que, jusqu'à ce que, pour que, afin que, bien que, quoique, oui, à condition que, pourvu que, sans que. Vous pouvez aussi observer les subordonnés circonstanciels. Ya'ni aynan mana shularni esingizda hozir yaxshilab qoldirishinglar kerak. Qaysi hollarda ishlatamiz? Mana shu hamma konjunksionlarni yozib yodlab olishinglar kerak. Esingizda bo'lsa, misol bor edi. Bien qu'il soit âgé de 99 ans, il se sent encore en forme et est très actif. Ya'ni u 90 yoshini qarshilayotganiga qaramasdan, ya'ni bien que sizlar bo'lsa opposition bildiradi. U hali ham juda ham yaxshi demak ahvolda va juda ham aktiv. Yana qaysi hollarda ekan? Après certains verbes, bir necha qator fe'llardan keyin ularni albatta hozir biz sizlarga beramiz va ularni albatta ko'chirib yodlashingiz kerak bo'ladi. Bir nechta misol: il est important pour lui qu'il puisse encore jouer dans des films. Le public est ravi qu'il reçoive toujours des propositions de rôle. Ya'ni mana bulardan keyin ekan. Attention, bilasizlar, har doim bizda nimadir demak shunaqa narsa bo'ladi, attention qiladigan narsamiz. La conjonction après que n'est pas suivie de subjonctif mais de l'indicatif. Ammo après que conjonctiondan keyin biz subjonctif mayrini ishlatmas ekanmiz. Masalan, l'acteur est réparti après que le public l'a acclamé. Oui? Ya'ni bundan keyin biz albatta indikativ mayrini ishlatar ekanmiz. Endi esa hozir sizlarga beradigan fe'llarni albatta ko'chirib, tarjima qilib va yod oling. Bu juda ham kerakli fe'llar bo'ladi va aynan shu fe'llarni ko'rganingizda siz bu yerda subjonktivni ishlatish kerakligini bilib olasiz. Shuning uchun bunga juda ham jiddiy qarang va yod oling. Mana sizlarga demak bu fe'llar. Voilà, les verbes ou constructions verbales suivies du subjonctif. Ce sont accepter, admirer, aimer, aimer mieux, apprécier, approuver, attendre, avoir envie, avoir honte, avoir peur. Cela me tend, cela me faisait plaisir, cela me plaît. E'tibor beraylik, hammasi hissiyotlar bilan, hamma shunaqa narsalar bilan bog'liq. Cela me surprend, consentir, contester, craindre, défendre, demander, désirer, douter, être charmé, être content, être d'accord, être déçu, être désolé. Va yana bir qator, masalan, être étonné, être fâché, être fier, être furieux, être heureux, être mécontent, être ravi, être satisfait, être stupéfait, être surpris, être triste, éviter, exiger, il arrive. Yana undan tashqari qaysilar ekan? Masalan, il convient, il est bon, il est dommage, il est douteux, il est étonnant, il est fondamental, il est important, il est impossible, il est indispensable, il est inutile, il est nécessaire, il est possible, il est surprenant. Ya'ni ko'rasizlar, hammasi nima bilan bog'liq? Qanaqadir bizani o'zimizni shaxsiy fikrimiz bilan, hissiyotimiz bilan, qo'rquvlarimiz bilan, aksincha qanaqadir xursandchiliklarimiz bilan, Mana bir necha qator yana fe'llar. Il est urgent, il est utile, il faut. Il n'est pas certain, il n'est pas douteux, il n'est pas sûr, il n'est pas vrai,
il se peut, bien, il se pourrait, il suffit, il vaut mieux, interdire, ne pas douter, ordonner, permettre. Préférer, prier, proposer, redouter, refuser, s'étonner, s'indigner, s'inquiéter, se moquer, se plaindre, se réjouir, souhaiter va supporter fe'llar. Demak bu fe'llar ko'plab manimcha bilasizlar, uni oldin ishlatgansizlar va ko'rganingizdek aynan o'zini shaxsiy qanaqadir demak munosabatini bildiradi. Endi e'tibor beringlarki, attention, les verbes espérer et décider ne sont pas suivis du subjonctif, mais s'ils sont employés pour exprimer un sentiment ou un souhait. Oui. Mana masalan, espérer fe'llari biz uni ketidan hattoki ular sentiment yoki souhait, ya'ni tilakni bildirsa ham, undan keyin biz faqat indikatif ishlatamiz. Masalan, j'espère qu'il aura encore des propositions de rôle yoki le public a décidé qu'il aura un prix. Ya'ni biz bu yerda futur simple zamonini ishlatib ketyapmiz. Endi qaranglar, yana les verbes d'opinion, par exemple affirmer, croire, dire, être d'avis, penser ne sont suivis du subjonctif qu'à la forme négative ou interrogative. Endi mana bu fe'llar aynan qanaqa fe'llar ekan? Qachonki ular negativ yoki interrogativ bo'lsa, ulardan ketidan subjonctif bo'lar ekan. Qachonki ular affirmativ bo'lsa, ketidan indikativ bo'lar ekan. Mana masalan, tu penses qu'il fera un discours deganda, ya'ni sen shunga aminsan-da, affirmatif. Shuning uchun undan keyin indikativ ishlatyapmiz. Tu ne penses pas qu'il fasse un discours. Ya'ni sen shunaqa deb o'ylamayapsanmi deb ko'rasam inkor shaklida biz subjonctif ishlatib ketyapmiz. Penses-tu qu'il fasse un discours? Ya'ni bu yerda interrogativ shakli bo'lgani uchun ham biz subjonctif maylini ishlatdik. Endi certains verbes peuvent être suivis soit de l'indicatif, soit du subjonctif. Ils changent de sens selon le mode employé. Le subjonctif exprime une incertitude. Ya'ni shunaqa demak birikmalar yoki fe'llar borki, ulardan keyin biz ham subjonctif maylini ham indikativ maylini ishlatamiz. Faqatgina unda ma'nosi o'zgaradi. Mana masalan, il semble qu'il est encore en forme. Ya'ni biz biron bir faktni gapirsak, u hali ham yaxshi demak shaklda deb aytyapmiz. Bu fakt. Unda biz indikativ ishlatamiz. Ammo biz il semble qu'il soit encore en forme, shunda tuyulyapti, lekin bu aniq emas desak, unda biz subjonctifni ishlatar ekanmiz. Ya'ni bu hollarda siz o'zingiz shaxsan qaysi fikrni bildirmoqchisiz? Bu faktmi yoki bu shunchaki mulohaza, bir fikrmi? Va unga masalan unchalik demak certitude bildirmasangiz, unda albatta siz subjonctifni ishlatishingiz mumkin. Bu demak sizning shaxsiy tanlovingiz bo'ladi. D'accord. On emploie le subjonctif présent pour évoquer le processus dans son déroulement et la simultanéité de plusieurs actions. Ya'ni qachon biz subjonctif présent ishlatar ekanmiz, bilsanglar, yana subjonctif passé ham bor. Subjonctif présentni biz ishlatamizki, qachon bir vaqtlik bo'lganda, ya'ni ikkala harakat ham, ya'ni asosiy gapda, bosh gapda va bo'ysunma gapda harakat baravariga, ya'ni simultaneité bo'lganda, unda biz subjonctif présent ishlatar ekanmiz. Il est important pour lui qu'il puisse jouer dans des films. Ya'ni bu yerda biz aynan u uchun muhim, unga muhim, bu muhim, ya'ni hozirgi vaqtda unga bu muhim va u hozir filmlarda o'ynash imkoniyatiga ega. Ya'ni ikkalasi ham bir vaqt bo'lgani uchun biz bu yerda subjonctif présent ishlatyapmiz. On emploie le subjonctif passé lorsqu'on veut exprimer l'antériorité du verbe de la proposition subordonnée par rapport à celui de la proposition principale. Le verbe de la proposition principale peut être conjugué au présent ou bien à un temps du passé.
qachonki biz aksincha demak o'sha bo'ysunma gapdagi harakat oldinroq bajarilganligini bildirmoqchi bo'lsak, unda biz subjuntiv passivni ishlatar ekanmiz. Passa o'zini nomi bilan o'tganda zamondagi demak subjuntiv. Il est important pour lui qu'il ait pu jouer dans des films. Yoki il était important pour lui qu'il ait pu jouer dans des films. Ya'ni u o'sha yerda o'sha vaqtgacha bo'lgan davrda shunga imkoniyati bo'lganligini bildiramiz. Ya'ni bu o'tib ketgan, ammo bu hozir ham u uchun muhim yoki u payt ham muhim edi, lekin ungacha bu harakat bajarilib bo'lgan. Mana faqatgina shu holda biz subjuntiv passivni ishlatishimiz mumkin. Ya'ni bu filmlarda o'ynash, rollarni ijro etish imkoniyati ega bo'lgan o'sha vaqtgacha, o'sha davrgacha. Aynan va tugagan bu imkoniyati. Tushunarlimi? Bu holda biz subjuntiv passivni ishlatamiz. Endi comment conjuguer le verbe français au subjonctif? Endi esa yana bitta juda ham muhim savolga yetib keldik. Aynan biz subjuntivda fe'llarni qanaqa qilib conjuguer, ya'ni tuzlar ekanmiz. Les termes de subjonctif employés couramment sont le subjonctif présent et le subjonctif passé. Il existe aussi un subjonctif imparfait et un subjonctif plus que parfait, mais nous ne détaillerons pas ces termes ici car ils sont rarement utilisés. On les trouve surtout dans les textes littéraires classiques. Yani biroz, yani umumiy demak shuncha berib ketmoqchiman sizlarga. Ya'ni subjonctif mayli o'zi aslida 4 ta zamondan iborat. U yerda aytganimizdek mana shu subjonctif présent eng ko'p ishlatiladigan subjonctif présent mavjud. Undan tashqari subjonctif passé u ham yetarlicha ko'p ishlatiladi. Lekin undan tashqari subjonctif imparfait va subjonctif plus que parfaitlar bor. Lekin uni biz hali o'rganmaymiz. Yuqoriroq darajada o'rganamiz, chunki aslida u juda ham kam uchraydi va ko'proq yozma matnlarda va hattoki masalan qaysi turlarda bo'lishi mumkin, faqatgina o'sha adabiyot, mumtoz adabiyotlarda ishlatilgan bo'lishi mumkin, qadimgiroq kitoblarda, matnlarda faqatgina. Hattoki hozirgi zamonaviy kitob yoki pressalarda ham uchratmaysiz u zamonlarni. Shuning uchun albatta buni keyinroq o'rganamiz. Hozir esa biz asosan demak o'zimizni e'tiborimizni subjonctif présent va subjonctif passega qaratamiz. Endi bugun biz aynan subjonctif présentni yasalishini o'rganib ketamiz. Le subjonctif présent est formé sur les racines de la troisième personne du pluriel de l'indicatif présent. On y ajoute les terminaisons suivantes e, ies, ions, iez, ent. Ya'ni qaranglar, subjonctif présentni yasash uchun aslida subjonctif présentni yasash uni ishlatishdan anchalik oson. Ya'ni esingizda bor, yaqinda mana imparfaytni o'rgandik. U yerda biz hozirgi zamon, ya'ni o'sha hozirgi zamonga qaytib boryapmiz. Présentda biz esingizda bo'lsa birinchi shaxs ko'pligiga qo'yardik, ya'ni première personne plurielga qo'yardik. Bu yerda esa biz troisième personne plurielga qo'yamiz. Va har doimdek uni demak kerak emas qismlarini olib tashlab o'zimizga o'zak topib olamiz va endi subjonctif présent qo'shimchasini qo'shamiz. Subjonctif présent qo'shimchasi aslida juda ham présent de l'indikatif demak zamonining birinchi guruh fe'llarini qo'shimchasiga o'xshaydi. E'tibor berdinglarmi? es, ent va nu va vu shakllari bu imparfait qo'shimchalarga o'xshaydi, ya'ni ions, iez. Ko'rganingizdek, hech qanaqa yengillik yo'q. Faqatgina men buni masalan konstruktorga o'xshataman. Sizlar hozir masalan o'zagini prezentdan topdinglar, qo'shimchasini ham prezentdan, faqat birinchi guruh fe'llaridan va nu va vu uchun imparfaitdan topdinglar. Ko'rdinglarmi? Qancha sizlar tilga chuqurroq kirsanglar, shunchalik demak yodlaydigan narsalar kamayadi, chunki borgan sari bir-biriga demak bir-biriga kompozitsiya bo'ladi, ya'ni o'sha uchun ham kompoze bu qurilma. Shuning uchun biz qaysidir narsalarni bilib, faqatgina o'sha kerakli joylardan olib yasaymiz. Mana xuddi shunaqa subjonctif présentda ham sodir bo'ladi.
Mana qaranglar. Endi le subjonctif présent est formé sur les racines. Buni уже yana xuddi o'zini tashlab kerak emas. Mana endi hozir bu tablitsalarga qaranglar. Mana aimer fe'lini oldik, ils aiment dedik. E'tibor beringlar, har doim subjonktivdan oldin que ni ishlatamiz. Chunki esingizda bor, subjonktivni bizda faqatgina bo'ysunma gaplarda ko'proq ishlatib ketamiz va qusiz hech qachon ishlatmaymiz. Hattoki alohida o'zini ishlatgan holda ham biz uni hech qachon qusiz ishlatmaymiz. Mana shu uchun mana que j'aime, que tu aimes, qu'il aime, que nous aimions, que vous aimiez, qu'ils aiment. Yoki finir fe'li ham mana ils finissent, que je finisse, que tu finisses, qu'ils finissent. Ikkinchi guruh fe'llari har doimdek esingizda bor. Ko'plikda is olgani uchun prezentda mana bu is yana subjonktivgacha ham yetib keldi. Que nous finissions, que vous finissiez, qu'ils finissent. Uchinchi guruh fe'llaridan dormir. Xuddi shunaqa il dorme bo'ladi. Que je dorme, que tu dormes, qu'il dorme, que nous dormions, que vous dormiez, qu'il dorme. Va vendre fe'li il vende, shu uchun que je vende, que tu vendes, qu'il vende, que nous vendions, que vous vendiez, qu'il vende. Mana masalan, agar dormir fe'lini misol qilib olsak, subjonktiv nimani farqini biladi? Mana masalan, prezentda, indikativda biz aytsak, men uxlayapman desak, nima deymiz? Je dors deymiz, yoki biz uxlayapmiz, nous dormons. Subjonktiv farqi nimada? Masalan, men shuni xohlardimki, menga yoki yoqardiki, uxlasam. Mana masalan, siz o'zingiz shaxsiy qanaqadir o'sha munosabatingizni, fikringizni bildirasiz. J'aimerais que je dorme. Masalan, ertaga masalan qanaqadir imtihon, siz o'tirib tayyorgarlik ko'ryapsiz, ammo uni o'rniga siz yotib miriqib uxlashni afzal ko'rardingiz. Mana bu aynan subjonktiv beruvchi ma'no. D'accord. Endi de nombreux verbes ayant une terminaison en IR, appartient au deuxième groupe et se conjugue. Qu'on finir, les particularités de cette conjugaison est l'allongement de radical en pluriel is, oui. Et parmi ces verbes, on peut citer choisir, réagir, réfléchir, réussir. Xuddi shunaqa kichkina tushunchacha ikkinchi guruh fe'llarni siz xuddi finir fe'liga o'xshab tizlaysiz. Isga e'tibor berasiz. Endi bu suffiksga va bunga misol choisir, réagir, réfléchir, réussir va boshqa fe'llar. Undan tashqari uchinchi guruhga taalluqli bo'lgan fe'llarda xuddi dormirga o'xshab, mana masalan bu mentir, partir, sentir, sortir fe'llari xuddi shunaqa tuzlanadi. Endi har doimdek les verbes avoir, être qui sont irréguliers, ya'ni esingizda bor, har doim bizda avoir va être fe'llari irrégulier bo'ladi. Bu tablitsaga e'tibor bilan qarang, buni albatta ko'chirib oling va yod oling. Mana avoir fe'li uchun que j'ai, que tu es, qu'il est, que nous ayons, que vous ayez, qu'ils aient. Aynan shunaqa talaffuz bu juda ham muhim. Buni yod oling. Va être fe'lida que je sois, que tu sois, qu'il soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il soit. Buni ham ko'chirib va yod oling. D'accord. Bir nechta remarque bor, ya'ni izohlar. On forme les subjonctifs présents de nombreux verbes en OR sur deux racines différentes. Au première et au deuxième personne du pluriel, on utilise la racine de la première personne du pluriel du présent de l'indicatif. Mana bir xil ORga tugagan fe'llarni subjonktivni yasaganimizda biz birinchi yoki ikkinchi shaxs ko'pligidan olar ekanmiz. Masalan, il arrive souvent qu'ils reçoivent un prix. Yoki il arrive souvent que vous receviez un prix qilib ishlatishimiz mumkin ekan. Xuloslar bu yerda demak o'zakni ichida o'zgarishlar mavjud bo'lar ekan. Endi la racine de verbe suivant se transforme au subjonctif. Aller, croire, undan tashqari croître, faire, falloir, naître, pleuvoir, pouvoir, savoir, valoir, voir va vouloir fe'llari. Sizlarga albatta misol beramiz va davomiga albatta bu fe'llarni rasinlarini berib ketamiz. Il faut qu'il fasse un discours. Hozir esa keyingi slaydda siz albatta bu fe'llarni ko'rasiz va
ularni yozib olish esingizdan chiqmasin. Bu albatta 3-chi guruh fe'llari, ularga o'ziga xos qiyinchiliklar albatta bo'ladi. Lekin uni yodib olsangiz, keyin esa subjuntiv zamonni tuzlash sizlarga qiyinchilik tug'dirmaydi. Mana bu fe'llarni o'zlaklarini ko'chirib oldingiz deb o'ylayman. Endi esa birgalikda tekshirib olamiz. Il est possible que le rendez-vous soit annulé. J'ai peur que vous ne fassiez des bêtises si la baby-sister ne vient pas ce soir. Nous aimerions que les jumeaux aient le même cadeau pour leur anniversaire. Tu avais si faim, je suis surprise que tu ne manges pas tout. Nous nous levons si tard le matin qu'il arrive que nous manquions le petit déjeuner. Ya'ni bu demak gaplarni to'g'ri bajardingiz deb o'ylayman. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, mana il est possible que le rendez-vous soit annulé. Ya'ni shunga ehtimol bor, ya'ni rendezvuni annulé bo'lishiga ehtimoli bor. Aynan shuning uchun biz bu yerda subjuntiv présent ishlatyapmiz. Endi masalan, j'ai peur que vous ne fassiez des bêtises, ya'ni o'sha o'zini qo'rquvini bildiryapti. O'sha betizlar qilishingiz mumkin degan ma'noda qo'rquvni bildirgani uchun bu subjuntiv, ya'ni bu uni o'zini subyektiv fikri, subyektiv his-tuyg'ulari. Nous aimerions que le jumeau ait le même cadeau deyapti. Biz xohlardik, istardik, ya'ni o'zini xohishini bildiryapti. Endi je suis surprise deyapti, ya'ni aynan men hayron qoldim, aynan men hayron qoldim, que tu ne manges pas tout. Masalan, boshqa odam hayron qolmasligi ham mumkin edi. Bu aynan o'zini xosligini, o'sha o'zini tuyg'ularini bildiryapti. Shuning uchun biz bu yerda fransuz tilida subjuntivni ishlatyapmiz. Nous nous levons si tard le matin qu'il arrive que nous manquions le petit déjeuner. Ya'ni shunaqa hodisalar bo'lib turadi deb tushuntirmoqchi. Shuning uchun aynan biz ham bu yerda subjuntiv ishlatyapmiz. Mana darsimiz ham yakunlandi. Demak, bugun juda ham ko'p narsa o'rgandik. Aynan demak bu hamma konjunksion, birikmalarni, fe'llarni albatta yod oling. Barcha bilgan fe'llaringizni subjuntivda tuzlashga urining va o'rgangan birikmalaringizdan keyin o'zingizlarni his-tuyg'ular, fikrlarni bildiruvchi gaplar tuzing va subjuntivda shug'ullaning. Hozir esa men sizlarga bon chance, à bientôt dans la prochaine vidéo deb qolaman.